Uzmovie.com'da premiera. Carbondale, Illinois. Talabalar yotoqxonasi. Harper. Nimalar deyapsan? Xayoling joydami? Axir u qip-qizil telbaku. Tushunmayapman, nega o'zingni muammo yo'qdek tutyapsan? Bo'lmagan gap, u o'zini cho'chqadek tutyapti. Unga arzimaydi. Qandaydir savdoyini nima qiladi, bilasanmi nima? Sen buni tasavvur ham qila olmaysan. Voy! Yo'q! Yo'q! Yordam! Menga qo'ng'iroq qilishni bas qil. Ha? Salom. Qo'qni eshigimizga yigiting uloqtirdimmi? Nima? Nega dronga o'xshamayapti? Yo, bunaqasi ketmaydi. Bayli, bugunoq aloqani uzasan. Ber. Barchasi tugadi. Beyli yeter. Meni ishlarim joyda. Oxir piyonista ku. Har bir nega bunday qilyapman bilasanmi? U tamom bo'lgan piyonista. Qisqasiga bunday. Bilasanmi kecha tunda Halloween uchun uzugini so'rab turishga kirgandim. Sen esa xushsiz yotganding. Uni ehtiyot qil. Oyimni uzugi bo'ladi. Har bir oxir qovog'ing ko'karayotibdi. Hecham ko'karmaganda. Qovog'ing tagidagi shishlar buni ko'rsatib turibdi. Lekin bu biz bilan borishingga to'sqinlik qilmaydi. Yigitlarni esa xayolingdan chiqarib tashla. Buning uchun mos libosim yo'q. G'alati ko'rinadi. Bugun Halloween. G'alati borishing kerak. Meni kechiringlar. Kechiringlar. Meni qo'yib yuboringlar. Mana ichimlik ham keldi. Xo'sh, bu yerda nima berishayotgan ekan? Idishdagi o'rgimchakni ko'ring. Buni qaranglar. Ular Tailanddan keltirilgan har bir ichki reklama uchun solishgan. Yo'q, xalon bo'lsa ham buni ichmayman. Qo'ysang-chi, o'rgimchaklardan shunchalik qo'rqsang agar. Bo'lmasam-chi. Qana, salom, Halloween. Salom, Halloween.
Eh, doyum, Nathan. Nathan! Nathan! Salam, yaxshimisan? Hammasi yaxshi. Shuncha olomon orasida qanday qilib ko'rding? Hayronman. Xotland. Voy! Ya, sohib jamol. Juda ajoyib ekan, mana qara. Ko'ribsan? Salom. Nimadir demoqchimisan? Nima? Ah, shunchaki dugonam bilan gaplashding. Keyin menga qo'l silkiding. Ha, yo'q. Menga faqat piva keltirishlarini so'ragandim. Mana marhamat. Rahmat. Juda noqulay bo'ldi. Yo'q, hech qisi yo'q. Demak, sen Beylinni taniysan. Ha, birinchi kursdan beri birga o'qiymiz. U bilan birga Yagoga ham borasanmi? Yo'q. Yo'q degin. Men u bilan qo'shni turaman. Ha, qo'shnisiman degin. Sen haqiqiy deyshgandim. Chindami? Qo'sh nima deyshgandi? Bayram muborak azizlar! Qani bo'shashmaymi? Qo'rqib ketdingmi? Ha. Bilasanmi, shu paytgacha ko'rishmaganimiz nimagadir g'alati. Ha, men kechalarni yoqtirmayman. Men ham uyda o'tirishni xush ko'rmayman. Hello haqida 15 daqiqa oldin eshitdim. Shuning uchun omadli tayog'imni oldim-u bu yoqqa qarab otildim. Kechki ziyofatlarni unchalik yoqtirmayman. Lekin hech bo'lmaganda mosroq libos kiyibsan. Qo'ysang-chi, seniki ham chak emas. Ruxsat berasanmi? Mana. Mana bunday qilamiz va libos tayyor. Ana. Shu ichimlikmi? Evont. Barchasi jonga tegdi. Aqldan ozdingmi, og'ayni? Bunday bo'lgani uchun meni kechir. Barchasi jonga tegdi, deyapman. Qo'sh o'zing nimani qiyofasidasan? Bir qarashda ko'rinmayaptimi? Inson qiyofasidagi qirq oyoq. Oldingi qismi. Boshqalar ketib qoldi. Men esa bu yerdaman, ahmoqqa o'xshab. Demak, yengingdagi ahmoqlar libosi ekanda. Tumboy bashiringni ko'rishni xohlashmabdi-da. Yo'q. Ketib qolishganining sababi mana shu bar. Bir chaqaga qimmat. Ha, men bo'lsa sendan qutulmoqchi bo'lishgan debman. Qanday libos tanladim? Oyimning uyigacha yo'nalish. Sem. Salom. Ko'chaga chiqayotganingni ko'rib qoldim. Ketib qolyapsanmi deb qo'rqdim. Jamoa menga eng yomon libosni taqdim qildi. Boshqalarning fikrini bilmoqchi edim. Lekin seni jamoa o'yinlarida ko'rmagandim. O'tgan mavsumda to'p yuzimga tekkandi. Ikki joyimdan jarohat oldim. Endi esa zaxirada o'tiribman. Bir qarashda sezilmaydi. Xo'sh, o'zingchi? Tushunmadim. Biror baxtsiz hodisa sodir bo'lganmi? Bugun Halloween, bir-biriga dahshatli hodisalarni aytish an'ana. Ya'ni shaxsiy hayotingda demoqchimsan? Ha, biror qo'rqinchli narsa bo'lganmi? Bilmadim. Nazarimda hammasi joyida bo'lgan shekilli, bolaligimda. Yana ota-onam bilan munosabatlarim juda ajoyib. Ya'ni ular bilan munosabatlarimiz ajoyib edi. Lekin ha, men ham ota-onam bilan unchalik emas. Uyga qaytsammikin deyapman. Balki yana biroz qolarsan. Xo'sh, endi qayerga boramiz? Hech qayerga. Balki labirintgadir. Yo, ulardagi aktyorlarni bilaman, bo'lmaydi. O'sha parazitlarga to'la. Amakivacham kim o'sha yerda sanitar? Balki birorta yemakxonaga borarmiz. Yodimasdim. Qo'ysang-chi, juda zerikdim. Ha, yaxshi bo'lardi. Yo'q demasdim. Topdim, bolalar. Yoki
Ekstremal dahshatlar xonasiga. Yo, bu nimasi? Men bormayman. Qo'ysang-chi, qani ketdik. Yo'q, atrofda shunday dahshatli xonalardan 5 tasi bor. Xohlaganingizni tanlang. Qani? Evet, nima qilyapsan? O'qishim uchun pul ishlayapman. Qizlar, suv. Kim ichadi? Ha-ha-ha. Menga. Mazali konfetlarchi. Mana. Xo'sh, bular nima? Oddiy muzli suv va shimiladigan konfetlar. Demak, o'zing ham qandaydir dahshatli uyga borishimiz uchun pul to'lashimizni xohlayapsan. Bu borada juda ustaman. Faqatgina do'st bo'lganim uchun tekin eltishim adolatdan bo'lmaydi. Eh, xudo. Qolaversa, sizlarga kamgina chegirma qilishim mumkin. Har doim do'stlarimni hurmat qilganman, ammo xizmat ko'rsatishga 5 ta yulduzcha. Shundaymi? Hozir adolat bo'ladi. Keyin tushunasiz. Yo'q, bu nima qilganing? Yog'och kesadigan joy yonida Jaysiz nomlisi bor ekan. Yo, Jaysizga bormaymiz. Odam juda ko'p bo'ladi. Shovqin jonimga tegdi. Unda o'zing qidir. Qani berchi? Topganim sizlarga yoqmayapti-yu baribir. Hozir xo'sh nimalar bor ekan? Ey, Evan, menga qara. Qayrila olasanmi? Nima? Iltimos, qayrilgin deyapman. Ha. Qayerga bormoqchimiz? Ha, Harper qayerga ketyapmiz o'zi? Kimdir ortimizdan kelyapti. Qo'shni yotoqxonada ham dahshatli uy tomoshasi bo'layotgan ekan. Albatta, lekin universitetdagi ko'rsatkichlar bilan u yerga bormaganim ma'qul. uzmovia.com sayt uchun maxsus tayyorlandi. Evan, nima gap? Chindan ham Harper bizni ta'qib qilishmoqdami? Bilmadim, lekin bardan beri qandaydir furgon ortimizdan qolmayapti. Bunaqa joyni chetlab o'tib bo'lmaydi. O'sha internetdagi attraksion-ku. Event, agar bu yer zerikarli bo'lsa, sen javob berasan, bildingmi? Bo'lmasam-chi. Barchangizni yaxshi ko'raman, lekin men bormayman. Ertalab mashina boshqarishim kerak tag'in. O'sha mashinani unut. Bolalar, bu yerda u haqda faqatgina bitta izoh bor. Ha, mana qizil kres ham paydo bo'ldi. Yaxshi. Nazarimda Bailey, menimcha juda kech bo'ldi. Yaxshi soatga qaytsak. Harper, ko'ngilchoqlik qilaman deb va'da berganding. Qani tezroq bo'linglar. Qada berishni yoqtirmayman kuya. O, bu nimasi? Nima? Mayli. Plastigini qarayman. Yoqmay tur. Rahmat. Evan. Ketyapman. Qo'rqib ketdingmi? Qo'ysang-chi. Oho, qaraylar. Oho. Mana yetib keldik. Tezlashinglar. Bolalar, qaraylar, qaraylar. Evan masxarabozlardan qo'rqsa kerak. Yo'q, ularni yaxshi ko'raman. Salom. Salom. Salom, janob masxaraboz. U bizni qo'rqityapti. Qo'rqib ketyapman o'zim. Bilasizmi, bizga 6 ta chipta bersangiz. Yo'qmi? Mayli, u qoldi. Yaxshi urinish. Kechirasiz, u bo'lmag'ur attraksioningizga kirmoqchi bo'lyapmiz. Haydi qonajon, ko'ryapsanmi, menga qarayapti. Bailey jahlini chiqardi. Qani Bailey, sen birinchi. Qani olg'a qizaloq. Ay, nima ham derdik? Bu qo'lida emas ekan. Ikkinchisini tanla. Eh, mana. Kalit, kalit. Ajoyib. Bu
joyiga 5 ta yulduzcha. Yana maskarabozni qo'rqinchli basharasi, ajoyib fokusiga ham. Tug'ilgan kunlarda ham xizmat qilasanmi? Yoki bu faqat mavsumiy ishingmi? Jiyanim, qo'rqinchli maskarabozlarni yoqtiradi. Xizmatingdan foydalangan bo'lardim. Ketayotganda tashrif qog'ozingni olaman. Uni yengingdan yoki boshqa joyingdan chiqararsan. Nima ekan? E'tirozlardan voz kechish haqida. Attraksionimiz qoidalari. Birinchisi, belgilangan yo'nalishdan chiqmang. Ikkinchi qoida, aktyorlarga qo'l tekkizmang. Bunga va'da bera olmayman. Uchinchi qoida, sizlarni ma'lum harakatlar qilishga majburlashadi. Iltimos, ularni aniq bajaring, chunki xavfsizligingiz shunga bog'liq. O, harakatlarga. To'rtinchisi, barcha qo'l telefonlar kirishda topshiriladi va kirishdagi seyfga qo'yiladi. Kalta esa o'zingizga beriladi. Chiqqach olib ketasiz. Masxara qilyapsizmi? Ey xudo. Shu banda sen uchun eng qo'rqinchlisi deb o'ylayman. Telefonsiz qolish. Nima bo'ladi, tushunmayapsizlarmi? Ularni qo'liga hayotimizni butunlay topshiryapmiz degan. Yes! Ha, ha, xuddi biz kutgandek. Yaxshi. Shunaqa. Bo'ldi, tayyormiz, ketdik. Xo'sh. Nima deysiz? Bularning hammasi qanaqadir ibtidoiy jamoaga o'xshaydi. Bo'pti, fikringa qo'shilaman. Shoshmanglar, axir qo'rqinchlik-ku. Bayli hayotda faqat moliyaviy siqilishdan qo'rqadi. Senga o'zi shu kerak edi. Qandaydir bolalar bog'chasi. Salom. Hech qanaqa qo'rqinchlik emas. Shunchaki ko'nglim aynidi, xolos. Oho. Bu juda ham ajoyib. Mana endi qiziqroq bo'la boshladi. Ajoyib. Ha, devorni men topdim. Bu yerda oynadan dekor bor ekan. Hey, hey, qaranglar. Hey, xudoim ey. Buni sen de aktyor. Qiziq. Endi nima bo'lar ekan? U yerda nima bor ekan? Nima? Oy, ey xudoyim. Xudoyim. Yo'q, yordam beringlar, kimdir bormi? Kimdir bormi, yordam bersangiz-chi, o'tinaman, yolvoraman, iltimos, qutqaringlar meni. Bu o'yin emas, o'yin emas. Kechiring meni. Hech kimga aytmayman, faqat aytmayman, yolvoraman, faqat qo'yib yuboringlar. Ming la'nat. Ey xudoyim. Bo'ldi, yetar. Bo'ldi. Ajoyib, menga yoqdi. Chindan ham. Qoyil, buni ko'rdingmi og'ayni? Ha, ko'rdim. Bo'ldi, yetar. Sen birinchi bo'lasan. Hechamda. Qoyil. Mayli, ketdik. Aqldan ozish mumkin. Ajoyib. Ko'rishguncha. Shunaqa yozilibdi. O! Nima bu? Xavfli va xavfsiz labirint. Men xavfli tomonini tanlayman. Men ham. Xo'sh. U holda ham biz uchalamiz bu tarafga, sizlar esa u tarafga. Qani ketdik. Ketdik. Xo'p, qani ketdik. Men o'rgimchaklardan qo'rqaman. Boshlarni eging. Oy, oy, oy. Chinursin. Uncha yoqimsiz bo'lmasa, yo, yo, yo. Ming la'nat, o'rgimchaklar haqiqiy ekan-ku. Yo'q, ey xudoyim. Bolalar. Bolalar. Qaranglar. Ajoyib.
Nathan, to'xta. Bu nima? Bilmayman. Nima? Ular oxirgi daqiqalarda devorlarni bo'yashga qaror qilishganmi deyman? Yo'q, bu bo'yoq emas, neft. Ha, g'alati. Devorga neft surishni nima keragi bor? Balki bu arzonga tushar. Neft bo'yoqdan arzon emas. Buni aniq bilaman. Hamakivacha muhandis mexanik. Xo'sh, endi qayerga boramiz? Balki bu jumboqdir. Juda g'alati. Bilmadim. Eshitdinglarmi? Xuddi eshik bordek. Xo'sh, uni qanday ochish kerak? Nazarimda tobut yopilganda ochilsa kerak. Xo'sh. Rostdan shunday ekanmi? Aniqlab ko'ramiz. Agar qaytmasam, yomon so'zlar bilan xotirlamang. Qizlar, ish berdi. Tor joylarni yomon ko'raman. Chida, bu haqda o'ylama azizam. Melini, o'tdim. Yasha. Boryapman. Bolalar. Bolalar. Urgimchaklar. Yo'q. Melini qo'rqma, hammasi joyida. Tinchlan, tinchlan. Urgimchaklar. Yo'q. Menga qara, menga qara. Mana bunga qara. Odam suyagi. Ablaqlar ularni 2 kun avval supermarketdan arzongina xarid qilishgan ekan. Mana bunga qara. Daf bo'lsin o'sha urgimchaklari. Yo'q. Men u yoqqa bormayman. Ajoyib. Kim birinchi? Voy, buni qaranglar. Aqldan ozish mumkin. Bunga qara, ajoyib. Oho. Juda g'alati. Oddiygina ko'zguga o'xshaydi-ku, lekin xo'sh nima? Ikki tomonlama ko'zgu. Amakivacham Samira sud psixiatri. Ajoyib. Tunnelga kirmayman degandim-ku. Shunaqami? Unga kirmasdan oldin o'ylab ko'rish kerak edi. Chinursin. Xo'sh, bu yer berk ekan. Shunday ekan ortga qaytishga to'g'ri keladi. Shunaqa tor joyda qayrilisha? Shu ham muammomi? Orqa bilan yuringlar, toki chiqish yo'lini topmagunimcha. Uyga qaytganimda badanim to'la tikan bo'lsa kerak. Qizlar, uni topdim. Yonimda bo'linglar. Xudoyim, bu nima degani? Shunchaki yonimda yuringlar. Bo'pti, ortingdan sudralamiz, ahmoq. Qizlar, bu yoqqa. Bu nima?
Kimsiz? Melini qana? Bu senchi? Sendan keyin. Qo'rqoqlar. Eh, xudoyim, buni yo'qotinglar. Nima bu? Bu nima? Shunday bo'lishini bilgandim. Jiddi aytyapsan? Mayli. Endi sen? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'sh. Bu asabimga tegyapti. Nima bor ekan? Unchalik jirkanchmas. Kichkinagina. Nima ekan? Yumaloq. Vasilliq. Bunchalik tafsiloti shart emas. Xo'sh, demak bu uzum. Qani? Faqat bu emas. Yo'q. Endi sen. Mayli, yaxshi, mayli. Mayli. Biror nima his qilishim kerakmi? Qo'lingni chuqurroq suqqin. Yo'q, hech nima bo'lmayapti. Qani? Ko'raylik-chi. Hech nima yo'q. Bo'ldi, bas qilaman. Hech narsami? Voy, lanati, uzugim. Uzuk. Aniq barmoqingdamidi? Ha, aniq bilaman, u harperni oyisini kiydi. U meni o'ldiradi endi. Juda yomon. Topdingmi? Topgan deyman. Ey, yo'q, jin ursin. Yo'q, lanati, yo'q. Tinchlan. Sirg'alib ketdi. Olamiz, olamiz. Qanday bo'lmasin, olishim kerak. Qani, barmoqingni tegin. Tegindingmi? Yo'q. Bu nima edi? Sezdingmi? Nima? Nimadir barmog'imga tegindi. Yo'q. Yo'q, chindan ham kimdir tegindi. Sezyapsanmi? U yerda nimadir bor. Qo'rqitishni bas qil. Quloq sol. Eshityapsanmi? Diqqat qil. Nathan. Ey, xudoyim, bo'ldi qilsang-chi. Bas, yetar, qo'yib yuboringlar uni. Asillashdim. Jiddi aytyapman, yordam beringlar, nimadir qo'limdan tutib turibdi, yordam bering, iltimos, qo'li qol. Hozir, tinchlan. Bayli. Ey, xudoyim. Voy, yo'q. Melani, bizni eshityapsanmi? Ovozimiz tomonga emaklab ko'rchi. Nimadir eshityapman. Mel? Bilasizmi? U tomonda do'stimiz qolgandi. Biz yo'lda davom etishimizni xohlayapti. Mayli. Halokat payti chiqish yo'li. Ha
Ajoyib. Kelmayman birinchi. Bora qol. Ko'rmadingizmi? Sariq ko'ylakda edi. Xo'p, mayli. Mayli, mayli. Bu yana nimasi? Tushunmadim. Mayli, mayli. Men seni tushundim. Hey, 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 hey. Hey. Xavfsiz uzoqlikda turish kerakligi yodingdan chiqdimi? Uni bekor itarib yubordi. Ha. Shoshmang, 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 eshikni yopmang. Ming la'nat. Chinursan, chinursan. Nimasi bu, Beyli? Qo'lingga nima qildi? Yaxshi, hammasi joyida. Og'riq qoldi. Nimalar bo'lyapti? Uchinchi odam qani? Melani qani? Biz tuzoqdamizmi? Uzmovie.com sayt uchun maxsus tayyorlandi. Oy. Salom. Hey, kechirasiz. Kechirasiz. Bizning do'stimiz jarohatlandi. Yordam bering. Kechirasiz. Eshityapsizmi, xoy? Sizga gapiryapman. Bizda jarohatlangan bor. Kechirasiz, xonim. Iltimos. Xonim, men eshityapsizmi? Sizga chindan ham yordam kerak. Kimdir oshib yuborgan ko'rinadi. Eshityapsizmi? Bu nima sahr? Melini. Melini, nima qilyapsan? Melini. Melini, shunga nima qildingiz? Melini. Unga nima bo'ldi? Melini, ko'zingni och. Bizga hozir telefon kerak. Ular la'nat seyfda. U holda bizga kalit kerak. Faqat la'nat kalit Melinada demanglar, iltimos. Nathan. Rahmat, Beyli. Nima qilamiz? Seyfning yoniga borib telefonlarimizni olamiz. Lekin kelgan yo'limiz bilan qayta olmaymiz. Shu yo'lni ko'rgandim. Qayerda? Tunneldan keyin. Qanday chiqish yo'li? Halokat sodir bo'lganda chiqadigan yo'l. Bu yoqqa kel. Evan, uni ocha olasan, ha? Uni ocha olasan, shundaymi? Ha, ocha olaman. Faqat to'g'nog'ich kerak. To'g'nog'ich, Angela. Uchta, mana ol. Bo'l. Ola qol. Bo'la qol. Bo'la qol. Qani, bo'la qolsang-chi. Ikki tomonlama ekan. Duch kelganini ocha olaman deganding-ku. Faqat kiyinish xonalari qulfini. Inverterlar soham emas. Kinodagi Robert De Niro emasmi? Bas qil, shunchaki qulfni ochishingni so'rayapman. Quloq sol. Agar oldinga qarab yursak-chi? Yo'q, og'ayni. Shoshma, shoshma. Hammamiz emas. Ikkimizni nazarda tutyapman. U yoqqa borib, qulfni buzadigan nimadir. Deylik, temirni topib ortga qaytardik. Xo'sh, nima deysan? Men boraman, lekin yolg'iz. Boraman, boraman, boraman. Men boraman, sen esa ular bilan qolasan. Mayli.
Ularda barcha narsa bor. Manzilimiz. Ota-onamizning ismlari. Evan. Evan, nima qilyapsan? U g'oyib bo'pti. Nazarimda u yerda maxfiy eshik bo'lsa kerak. Bas qil. Shunchaki ularni jahlini chiqarasan xolos. Qani ko'raylik-chi. Evan kerak emas. Angie, bu yoqqa ket. Tezroq. Simdan qo'lingni o'tkaza olasanmi? Nima? U yerda temir bor ekan. Qo'lim sig'mayapti. Nima uchun? Nima uchun bo'lardi? U bilan eshikni qulfini buzardik. Bo'la qol. Xo'p, mayli. Urinib ko'raman. Qani? Bo'la qol. Yaxshi, ha? Hoy. Hoy, qayoqqa bizni chiqarib yuboring, hoy. To'xtang. Sizga yordam kerakmi? Ha. Shoshmang. Do'stlarimga hozir kelaman degandim. Ular to'siqli xonada meni kutishyapti. Iltimos, men bilan yuring. Iltimos qilaman. Bir narsa olaman. Oldingda aybdorman, Harper. Nimalar deyapsan? Men uzgini yo'qotib qo'ydim. Qo'rqinchli xonadagi teshikka qo'limni suqqandim, barmog'imdan tushib qoldi. Hech qis yo'q. Men dahshatga to'la uyda o'sganman. Men uni yaxshi ko'rardim. Shu bilan birga nafratlanardim ham. O'sha uyda otam menga o'qishni, velosipedda uchishni o'rgatgan. O'sha uyda oyimni ham kaltaklardi. Men xonamga qochib kirib, kravat tagiga yashirinib olardim. Bir kuni kravatni tagiga yashiringanimda oyimni xuddi bir buyum kabi polga uloqtirdi. Xuddi go'yoki bu oddiy holdek. Har kungi oddiy narsadek. U yerga bormaganimga 4 yil bo'ldi. Lekin tushimga faqat bir xil narsa kiradi, qaytalanaveradi. Men uyga qaytib, eshikni taqillatayotgan bo'laman.
Shunda eshikni otam ochishidan qattiq qo'rqaman. Lekin eshikni oyim ochadi. Va uning butunlay ketganini aytadi. Endi uyimizda boshqa qo'rquv yo'q deydi. Bula qol, deyarli yetay deding. Kamgina qoldi. Yo'q, yo'q, qo'lim yetmayapti. Voy, bo'lmaydi. Mana oxiru. Uddalaysan. Mayli. Xo'sh. Hozir. Urinib ko'rasanmi? Ha. Yelkamni ham suqishimga to'g'ri keladi. Voy. Bula qol. Mana hozir. Bula qol. Voy. Hozir. Salgina chapda. Kamgina qoldi. Xuddi amakivachcham Alinaga o'xshayman. U shifokor amaliyotchi. Qancha amakivachchang bor o'zi? 46 ta. Tushunarli. Deyarli ushladim. Ushladim. Hozir. Mana. Yana kamgina. Bo'la qol. Ey xudoyim. Qalaysan? Nimalar bo'lyapti? Ming la'nat, qo'lidan qon oqyapti-ku. Anjela? Qo'linga nima qildi? Jinursan, uni olib chiqish kerak. Ming la'nat senga. Men nima qilyapman unda? Lekin menda kalit bor. Qayerda? Kechirasiz qizlar, bu kutilmagan tasodif tufayli. Kechirasiz. Shunchaki bu yerdan chiqishni xohlaymiz. Sizning menejeringiz bilan bog'lanmaymiz. Hech narsa bo'lmadi. Hech narsa ko'rmadik. Hech narsa aytmaymiz. Biz shunchaki chiqmoqchimiz xolos. Hozir chiqamiz. Ehtiyot bo'l. Chiqish o'sha tarafda. Manu. Minglana, shundayligini bilgan. Dastakni torting deb yozilgan. Rostona. Bu yerda chiqish yo'li borligini eslay olmayman. Nega birdan aytmadingiz? Balki tunnel orqali qaytarmiz. Bu xohishingiz, lekin galma-galdan borishga to'g'ri keladi. U yerda maxsus o'ralar bor. Odam ko'p bo'lsa ishlab ketadi. Mayli, tushunarli, lekin maxsus o'ralar tunnelda nega kerak? Yo'l bilan odamlarni tutamiz, shouga jalb qilamiz. Masalan, jodugar bilan bo'lgan sahna kabi. Ha, o'sha shouingizni ko'rdik. La'nati tomoshangiz tufayli do'stimiz o'ldi. O'lgani yo'q. Ko'chada sizni kutyapti. Nazarimda nima bo'layotganini ham tushunmagandir. Nima? Quloq solinglar. Attraksionimiz chindan ham ekstremal. Lekin xavfsizlik birinchi o'rinda. Faqat menga xavfsizlik haqida og'iz ocha ko'rma. Jin ursin seni. Isming nima? Javob ber, iflos. Janob. Mening ismim Harper. Yordamingiz uchun sizdan juda minnatdormiz, ammo iltimos kimligingizni ayting. Meni Mich deb chaqira qoling. Rahmat, Mich. A unda familiyangizchi? Mayli, Mich. Lekin la'nati niqobingni yechasan. Shunda barcha yengil tortadi deb o'ylayapman. Ha, niqobingni yech. Isming nimaligini aytmading-ku axir. Qanday yo'ldan borishingizni menga ahamiyati yo'q. Ammo attraksionning oxiriga kelib qoldingiz. O'ylashimcha qaytish undan uzoqroq bo'ladi. Biz oxirigacha borishni istamaymiz. Shoshmanglar, birin-ketin tunnel orqali qaytib chiqamiz. Bo'ladimi? Yana tunnelga kirmoqchimisan? Bu yerdan chiqishni xohlayapman. Mayli, unda rejamiz bunday. Nazarimda labirint orqali kelgan yo'l yodimda. Seyfning kalitini olaman. Labirint bo'ylab boraman va tashqariga chiqib yordam chaqiraman. Nate, kalitni menga ber. Men uni tushirib qo'ydim. Juda yaxshi qilibsan, Nate. Jin ursin kalitni. O'sha seyfni buzib ochaman. Birinchi bo'lib men ketaman.
Keyin anavi ahmoq boradi. Oxirida barchani kutib olsin. Sen esa Neyt, uning ortidan borasan. Mabodo Mitch kim tarafida ekanini unutib qo'ysa, uni yodiga solish uchun. Keyin esa Bell va Angela. Oxirida Harper. Bir daqiqa. Menga kalitlaringizni bering. Kalit. Shubhasiz sarig'i. U yetib bordi, qani, sen kir. O'yla, o'yla, xavfli, xavfsiz, xavfli, xavfsiz. Jin ursin. Ming la'nat. Nega buncha qolib ketdi? Yetib keldim. Nihoyat. Qochinglar. Neytonning ishorasini kutishimiz kerak. Neyton tezroq. Qochinglar. Yo'q, kutib turamiz. Aks holda u o'raga qulab tushadi. Qochinglar deyapman, qochinglar. Qani bo'l, bo'l, bo'l. Tezroq ichkariga. Bo'la qol. Tez, tez, tez. Kir, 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 kira qol. Qani bo'l, bo'l, bo'l.
Kim o? Nathan. Chiqib bo'lmayapti, ortga qaytamiz. Qaysi yo'l bilan? Jin ursan. Nathan. Nathan, shu yerdamisan? Jinursan, Jinursan. Qolganlar qani? Ortimdan kelishyapti. Telefonlarimiz qani? Kimdir olibdimi? Kimsan? Alo. O'zing kimga qo'ng'iroq qilyapsan? Harperga qo'ng'iroq qilyapman. Uning yigiti senman. Alo. Juda kech qolding sen. Hey, menga quloq sol, Tunka. Qizil eshikli xona. Jam, bu qoping juda chiroyli ekan. Kel uni yechib ko'ramiz. Ko'ramiz aslida kim ekansan. What? Xo'sh, qolganlar qani? Allaqachon shu yerda bo'lish kerak edi. Hali ham yuzimni ko'rishni xohlaysanmi? Nima? Yuzimni ko'rishni xohlaysanmi deb so'rayapman.
Şart emas, ovora bo'lma. Nega endi? Shunchaki uyga qaytgim kelyapti. 24-25 Palinkin ko'chasigami? Nima? Yuzimni ko'rishni xohlashingni aytganding. Endi qiziqib qoldim. Mabodo qaroringdan qaytmadingmi? To'g'ri, hali senga ko'rsatishga juda erta. Lekin o'ylashimcha senga juda yoqadi. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Thank you.
Hey, kim var? Dostlarım qayerda? Qayerdalikni aytasizmi? Hozircha dostlarimni tirikligini eshitishni xohlayman. Va yana o'yinda emasligimizga ishonch hosil qilishni xohlayman. Va yana xohlayman. Dahshatli xonadan chiqish kalitini top. Tamam. Lanet. Bu yana nima bo'ldi? Qo'g'irchoq barchasini ko'radi.
Kravat tagida nimadir yashiringan. Harper, nega yashirinyapsan? Azizim, quloq sol. Oying ahvoli yaxshi. Kattalar ba'zida shunaqa ahmoqlik qilib qo'yishadi. Mayli. Mendan yashirinishing shart emas. Xo'pmi? Kechiring. Sendachi, birorta baxtsiz hodisa bo'lganmi? Harper, nega doim g'amginsan? Meni g'amgin deb o'ylaysanmi? Men dahshatga to'la uyda o'sganman. Qani chiq. Niqobingni yechadigan vaqt bo'ldi. Oh.
Tayyor musun? Ortingdan kelishyapti. Ular kelishyapti ortingdan. Kelishyapti. Bayli. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Bayli. Salom. Hoy, men bir odamni qidirayotgandim. Eshityapsanmi? Hoy, senga aytyapman.
Harper! Nathan! Çetraf dur! Kimdir şu tarafki kel yaptı? Nathan! Familiyamni bilishni istaysanmi? Ketdik. Bu tarafga. Harper, ketdik. Harper, gittik. Kulak salınlar. Men hiç kimini öldürmedim. Çekkede durdum. Bu şunçaki dahşat. Ular hakiki bulmaydı deyişkendi. Men bolalarni qo'rqitib qo'yamiz deb o'ylagandim. Ular esa birdan o'ldirishni boshladilar. Yana ular kimnidir o'ldirsang, yuz ishlab olasan deyishdi. Men shunchaki ularning buyrug'ini bajarganman. Do'kondan kerakli narsalarni xarid qilib berardim. Quloq solinglar. Politsiyaga boramiz. Ularning ismini bilmayman, lekin ulardan biri tatuirovka chizadi. Boshqasi esa bilmadim. Nima qilyapsan? Tinchlan, tinchlan. Shovqin ko'taryapsan, sekinroq. Tinchlan, to'pponchani qayerda saqlashlarini bilaman. U holda tezroq, tezroq ketamiz. To'pponcha shu yerda turgandi. Shuncha uzoqqa boraldim deb o'ylayapsanmi? Harper!
ichida. Seni suyab ketyapman. uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Kuku, bezovta qilganim uchun uzr. Do'sting tuzalyapti, u qo'shni xonada. Kerakli hujjatlarni olib keldim, imzo qo'yasanmi? Niqobingni yechamiz. Ushbu film uzmoviy.com sayti uchun maxsus dublyaj qilindi. Eng yangi filmlar o'zbek tilida faqat uzmoviy.com saytida. Tashrif buyuring va tomosha qiling.
Just